Assalomu alaykum. Mana hozir 3-chi turni tugatib chiqdim. Bu 3-chi turdan ham ajoyib taassurotlar qoldirdi menda. Raqibim yutib qo'ynadi, lekin bitta peshga ustunida u qavat bo'lgani uchun yutqi yetarli darajada emas edi. O'shaning uchun ham nichya bo'ldi. 1-2 turda 1-chi turni nichya qildim, 2-chi turda yutdim. Hozirda menda 3-ta o'yindan 2-ta ochko. Reyting yaxshigina plus qilyapman. Keyingi o'yinlarda ham nasib bo'lsa yutishga harakat qilaman. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Ustchasiga omad. Otni yeyitiga chekindi. Endi farzini urdi, bitor qilsa ot urdi debish. Ruh farzinga hujum qilyapti. Ot urdi debishdan keyin yuvuchni uradi. Mana variant sanaylik. Farzin urdi bitor, ot urdi debish, farzin b3, ot urdi yuvuch, farzin bilan urishga to'g'ri keladi. Farzim bilan urgandan keyin farzi urdi B2 urishi ham bor. 3-chi tur ham o'tdi. 3-ta turda ham men necha qildim. Hozirgi ochko 1.5. 3-chi turdagi raqibim rossiyalik Yatsenko Anton edi. Reytingi 2308. Debyut fransuzcha bo'ldi. E6. Men farzini 2 variant o'ynashga qaror qildim. Lekin sopernikim debyutda o'zida peshka berib, lekin 2-ta fil usulini oldi va oxirida necha qilib oldi. Juda ham panimaniyasi yaxshi ekan. Obdator fil bilayki filda 3, B5. Bator fil B7. Piyoda urdi. O shu vaziyatda oqlarda kompyuter kattagina ustunlik ko'rsatyapti. Hammaga salom. Aerofoot turnirga yetib keldik va уже 3 tur o'tdim. 3-tadan hozircha 1 ochko. O'yinlarga kelsak, 1-chi turda 2640 gross bilan tushdim va debyutda ozgina yomon olib, уже shansim bo'lmadi. Va 2-chi tur Nazirjon Tigran bilan o'ynadim. Armeniyalik bo'lgan, Rossiya flagida o'ynaydigan. Uni yutdim, oqdoni dedim va bugun ertalab Hismatullin Denis bilan yana qoradonida o'ynadim va bizda ikkala tomonda ham o'ynashga qiyin bo'lgan paytda bo'ldim va setnot bo'lganda xatoliklarga boy o'yin bo'ldi va xatoni oxirgisini man qildim. O'shancha omadim kelmadi. Ush cheska omad. Oxirgi yurish 6-5 filni bitorga qo'yib, demak filni almashtirmoqchi B2ga masala auch qilinadigan bo'lsa. Keyin esa markazni buzmoqchi. Ya'ni CD, DC va hokazo. Bularda ham jang endi qizg'in tusga kirib boryapti.